ba'zida vaziyatlar bo'ladiki bizada qanaqadir bitta ikonkamiz rangini o'zgartirish kerak bo'ladi bitta saytga kirib ko'ramiz hozir buyutma bo'yicha qilayotgan saytim unda bizada ikonkalarimiz bor mana shu ikonkadagi mana bu portfelni rasmi ikonkasi ustiga olib kelsak rangini o'zgartiryapti undan tashqari shunga o'xshash yana boshqa holatlar bo'ladi ikonkalarni rangi o'zgaradigan mana mana buga o'xshab mana shu holatlarda biza rasmlarimizni imij elementi bilan qo'yaolmaymiz chunki imij elementini biza rangiga yoki boshqa xususiyatlariga ta'sir ko'rsata olmaymiz agar bizani rasmimiz tagida o'zi ya'ni asos originali svg rasm bo'ladigan bo'lsa o'sha holatda biza uni bir usul bilan qo'yamiz sahifaga undan ham qisqaroq usullari bor o'shanda biz uni ustiga olib kelganda yoki boshqa holat bo'lganda rangini o'zgartira olamiz misol uchun bizada mana bu yerda to'rtta ikonkamiz bor ekan googleniki keyin mana ke, bu telegramniki ke, keyin bu mm, keyin bu nima qilamiz mana shu hammasini bittada belgilab chiqaman shiftni bosib turganim holatda yoki ikonkasini o'zini olib olishimiz mumkin har bitta qatordan shunaqa qila qolamiz mana bittasini bosdim chap tomonda layerlar qismida ishlayapman buni sal kattalashtirib olaman bitta layerni bosdim kontrolni bosib turib ikkinchisi kontrolni bosib turib uchinchisi controlni bosib turib to'rtinchisini tanladim endi mana shularni eksport qilmoqchiman odatdagidek mana bu eksportga kelamanda uni png emas svg formatda chiqarib yuborish aytaman eksport qilaman tushadi bundagi narsalarni ochaman va bu narsalarni sahifaga sahifadaman papkamizga joylab olaman imiдjiga olib kelib joyladim endi ularni nomi hozir icen bir ikki uch bo'lib turibdi shuning uchun ularni nomini o'zini holatini ifodalaydigan narsaga o'zgartirishimiz kerak ikanni birinchisini ochsak bu google ikonkasi ekan icon google keyingisi bizada twitterniki ekan ican twitter keyingisi instagram ican instagram va keyingisi ican nima ekan desak ican linkedin ekan kanal joyladik oldingi safar biza ko'rgandik raster rasmlarimizni optimallashtirishni hozir bilan yo'l yo'laki svg rasmlarni optimallashtirishni ko'rib chiqamiz buning uchun svg o oh my degan sayt bor mana bu sayt yoki svg o oh my deb qidirsanglar svg omg deb qidirsanglar mana bu sayt chiqadi bu yoqqa svg formatdagi rasmlarni joylasanglar joyini kichraytirib beradi birma bir shunaqa qilamiz oldik bu yoqqa tashlaymiz kichikroq berdi endi uni saqlab olishni oson yo'li kodini ko'piya qilamiz bu buyoqdigi birinchimiz google kdi google faylga kiramiz o'sha ikonkani tagida yotgan kodi bu tanlab turib ctrl v ni bosamiz chiqamiz endi keyingi rasmni joylaymiz instagramimiz joyladik kodini ko'piya qilamiz bu yoqqa o'tamiz ctrl p instagram joyladim undan keyin keyingi ikonkamiz linkedinniki bu yoqqa tashladim kodini ko'piya qilaman linkadinni kodini ochib o'rniga o'rin joylayman keyin bizada twitterniki twitter, twitter -ra rasmini olaman bu yoqqa joylayman kodini ko'piya qilaman twitter kodini o'rniga o'rin joylab qo'yaman bu holatda bizada ikonkalarimizni hajmi kichraydi endi mana bunga o'xshagan effekt berish uchun biza u rasmlarimizni mana bu usulda qo'yadigan bo'lsak yigirma to'rtga yigirma to'rt qilay bu holatda biz uni mundoq ustiga olib kelganimizda yoki boshqa bir holatda rangini yoki boshqa xususiyatini o'zgartira olmaymiz buning uchun biza ikonkani svgni shundoq o'z holicha qo'yishimiz kerak ochaman kodini olaman nusxasini oldim stavka qilaman endi mana shu narsani zaruratga ko'ra rangini o'zgartirsak bo'ladi misol uchun mana bu narsani rangini o'zgartirish uchun ustiga olib kelganimizda ozgina css kod yozib ko'rsataman unda aytamiz hop misol badi hover bo'lganda svgni fili o'zgarsin redga sgni ichidagi bu bizda pas ekan mana bundoq qilsam rangi o'zgaryapti bu kichkinagina demo bo'ldi agar biza mana mana shunaqa effekt xohlamoqchi bo'lsak xohlayotgan bo'lsak biron bir xususiyatni o'zgarishini shunda biza kodni sahifaga ya'ni svg kodimizni sahifaga mana shu kodi bilan svg rasmimizni kodi bilan joylashtirishimiz kerak bundan boshqa qulayroq ixchamroq yo'llari ham bor lekin biza darslarimizda maketga qaraymiz agar biron bir maketdagi rasmimizni ustiga olib borganimizda rangi o'zgarayotgan bo'lsa mana shu usulda joylab sss o'rganganimizdan keyin hover va boshqa holatdagi stillarni qo'shishni ko'rib chiqamiz bu darsda biza ko'rdik svg formatda ikonkalarni eksport qilib olishi ularni swg omygo sayti yordamida optimallashtirishni va bularni bunaqa qo'yadigan holatimiz svg yoki biron bir rasmimiz hover yoki boshqa holatda ya'ni ustiga oli kelganda sichqonchani yoki boshqa holatda xususiyatini o'zgartirishi uchunligini bilib oldik